Uf! Bula mana asabım iyiydi. Yüzüm gelcin çüketmezse böldü. İyi. İyi. He anko. Xullas bo'llar. Qayerga keldik? Park. Mana o'zi gapirma. Parkka keldik. Bugun hammangizni mazza qilib, attraksionni mazza qilib uchib olinglar. Jin, uncha baqirasan? Attraksion keldimi? Nimaga mazza qilamiz? Nimaga mazza qilib uchamiz? Nimaga? Chunki tekkaga VIP karta oldim. Jin. Hey, yemichani tekka. Bir uchamiz. Rostam, sen to'g'ri uyga ketasan. Qanchalik uchsa bo'ladimi? Attraksion uchamiz. Uch. Uchsa bo'lar ekan. Xullas kelam. Bor. Saydasi. Ey, saydasi, qara, bu yerda, nalarda, Mamitda ham zo'r attraksionlar bor ekan. Uchamizmi? Uchamiz deganingiz nima? Sizlar boraveringlar. Men yetib olaman. Bora, ha. Turamiz sizlar. Ha, bola, bola, men ketaman. Uchursin, o'zi. Saydasi, saydasi. Qara, anyodachi, marujni berishyapti. Yur bir yeymiz. Anyoda. Ey, mana. Anyoda bor, yur ketdi bir kiyimsa. Hech qancha. Cheeseburger, hamburger. Shuni berishyapti, yuring. Hozir boraman. Menga olib tur, bor, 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 bor. Xo'p. Bor, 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 bor. Tichi. Tekin bo'lsa mazzade. Nima esa bu yerda tuxumga o'xshab turibsan? Sarq kiysa, nima jo'jaga o'xshab turibsan bu yerda? Anta hamma joyga bizni tarqatyapti bizga. Tekinga? Ha, tekinga voy. Voy yur. Man seni bu yerga chaqiraman. Kim ko'p xotdog kiyish bo'yicha? Tamana. Tez bor. Abide, abide. Ey, shukr etdi. Sen kim ola qoli? Saydasim, saydasim. Saydasim, yaxshi. Kel, chamas. Nima deysanlar? Saydasim! Bo'l! Zo'rmi? Voy, mazza! Hozir boraman. Ey, kelmo! O'sha tushib ketdi. Sen nimaga uchmading? Ichdim. Ovqat ham yemadingmi? Qora to'q. Boshingdan quyosh o'tib ketmadimi? Yo'q. Shu suvda turdingmi? Turing.
kep kaldı. Yıkılıp yıkılıp düşmedin mi? Yok yok. Bıptı, ketti yüge, ketti, ketti. Ha, ketti, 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 Van Hoyt. Van Hoyt. Qatdan topding? Ey, rosa partda qidirib mana. Bo'pti, uyga tezis bor. Bola hamma uyga. Nima gap? Xo'sh, bolajonlar, kim xorijiy rasmlarni sanab berishga doskaga chiqadi? Doskaga chiqadi. Shunda 9 yetdi debdi. Alta, Vinicius killerik bizni deb vurdi-yu. Chiqadi, chiqadi. Oy, javob chiqdi, penaltiga urdi-mi? Voy. Oldi, qara. Aziz. Aziz. Chiq doskaga. Men chiqdimman, qara. Labiusus. Yaqinroq ke. Labiusus. Menga mashhur rasmlarni sana ber. Bul, bul, bul. Kim, kim? Leonardo da Vinci. Yaxshi. Tip Jude Bellingham. Tip Courtois. Kvitche Kvaratskhelia. Luka Modric. Luka Modric. Ozil Khen. Rafinha. Yaxshi. Lionel Messi. Gapir, gapir, shalpan qila, gapir. Lionel Messi. Oy. Jinnimisan, bilib qoladilar. Toni Kroos. To'xta. Kim deding? Toni Kroos. Yo, bundan oldingisini. Buni oldim? Va, aytdim-u sezib qoladilar deb. Tibo Kurtua. Yo, ikkita oldin, kimni aytding? Kvicha Kvaratskhelia. Undan keyingisi. Undan oldin. Lionel Messi. Lionel Messi? Nechinchi raqamda o'ynaydi? 10. U 10 bo'lsa, sizga 2. Zohid bo'g'arasiz. Yo'q, biz odam emasmiz. Ko'ramanmi futbolni? O'tir joyingga. Hop. Bashara qurdimani. Qancha chiqdi, ketdi. Bol. Buna qiga bol o'sha nola. O'lib qoladi jinni. O'lmaydi. Qani jinni o'lib qoladi, nafas yetishmayapti buni ichida. To bu qani? Men sen qo'l olaman. Ol mana ol, tars tars. Ol. Bodrinol. Bodrinol. Ol mana ol. Ol mana yuzur. Ol mana ol. Ya bu joyni davom ettiram. Qo'y turamiz, qo'y turamiz. Bu yerga ko'z o'zida olma qilib yotdi bu hozir.